Hech narsa ko'rmayapman. Kechirasan. Xo'sh, og'zingda ovqat bo'lsa, umuman gaplashma. Ah, mana u. Menga qara. Bu u yerga qanday tushib qoldi? Tug'ilgan kuning bilan. Ah, rahmat, og'ayni. Tishing orasiga yashirganmiding? Ha, nayrang bos. Hozircha hatto sotuvda. Yo'q, qara, qara, qara. Ushla. Ko'rdingmi? Zo'r, a? Qoyil. Qor yog'yapti. 10 yil, a? Naq 10 yil. Yaxlit sana. 1 va 0. Yoqmadimi? Yo, ajoyib. Yoqmadi. Alexli soat sovg'a qilishim kerak edi. To'g'ri, uni qo'lga taqish kerak. Yo. Ajoyib sovg'a. Chin so'zim. Shunchaki yana bir yil o'tdi. Menda bo'lsa hammasi o'sha. Bu yerda turdim, keyin bu yoqqa o'tdim. O't chaynadim, keyin yana boshidan. Gap nimadaligini bilasanmi? Balki hushshunos bo'larman. Shunchaki joningga tekkan yo'ldan yurmasliging kerak. Qanday? Zerikarli hayotni unut, o'zingga erk ber, yo'l yo'lakay o'ylab top. Ekspromt, improvizatsiya 3. Nima? Yangi yo'nalish kerak. Yangi yo'nalish? Buni qila olaman. Menga ishon. Ana odamlar keldi, odamlarni yaxshi ko'raman. Mo'jiza odamlar, mo'jiza hayot. Uyg'on, Gloria, o'rningdan tur, ko'zingni och. Bugun qanaqa kun? Bugun bizda juma. Darsdan tashqari mashg'ulotlar kuni. Tura qol. Ishga kirishish kerak, yana 10 daqiqa. Uyg'on, Melman, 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 o'rningdan tur, uyg'on va kuyla. Ulkan shaharda yana jo'shqin hayot boshlandi. Men uchun emas, davolanishim kerak. Nima? Yelkamda yana bitta jigarrang dog' paydo bo'libdi. Mana bu yerda. Mana u qara. Xuddi shu yerinda ko'ryapsanmi? Esingdan chiqdimi? Axir shunchaki vasvassan. Qoyil! Qoyil! Tezroq! Ketdik! Fil. Tursang-chi, maymun bashara. Hozir yangicha bo'ladi. To'g'ri yo'lni chetlab o'tamiz. Yangicha, mutlaqo yangi. Muzdekkina bo'ladi. Xonimlar va janoblar, sevimli bolajonlar, Markaziy hayvonot bog'ida yuksak mamnuniyat bilan Nyu-York qirolini qarshi olinglar. Bu Sher Bu Sher Alex. Alex. Ketdik. Tezroq bu yoqqa kelinglar. Hali bunaqasini ko'rmagansiz. Men bilan hech ham zerikib qolmaysiz. Qani kelinglar. Qoyil, juda chiroyli. Qoyil.